85. Qism 50. Sabab Namozdagi amallar ma'nosini tushunib yetish. Namozdagi amallar, jumladan takbir tahrima, qiyom, ruku, sajda mohiyatini yaxshilab tushunib olish ham xushuni jalb etadi. Demak, namozga kirishda aytiladigan takbirdan boshlaymiz. Takbiri tahrima ma'nosi. Ulamolar aytishicha, namozga kirishdan oldin ikki qo'lni ko'tarish, Alloh bilan banda o'rtasidagi g'aflat pardasini ko'tarish, Alloh ulug'ligini e'tirof etishni anglatadi. Ayrim ulamolarga ko'ra, bu Allohga o'zini topshirish, unga butunlay bo'ysunish ma'nosiga ega. Takbiri tahrima haqida 3 xil rivoyat keltirilgan. Birinchisi, Rasululloh sallallohu alayhi va sallam avval qo'llarini ko'tarib, keyin takbir aytardilar. Ikkinchisi, avval takbir aytib, keyin qo'llarini ko'tarardilar. Uchinchisi, qo'llarini ko'tarish bilan bir vaqtda takbir aytardilar. Uchala holat sunnatga muvofiqdir. Bir safar unisini, boshqa safar bunisini qilsa ham bo'ladi. Qaytaga mana shunday yo'l tutish namozni xushu bilan o'qishga yordam beradi. O'ng kaftni chap kaft ustiga qo'yib, qo'l bog'lab turish ma'nosi. Avval aytib o'tganimizdek, bu holat bandaning xokisorligini, Alloh uchun tavozi qilishini, o'zini past olib, Alloh huzurida turganini his etishini bildiradi. Namozda turish, qiyomning ma'nosi. Kalomi majidda Alloh uchun bo'ysungan holda turinglar deb buyurilgan. Banda namozda turar ekan, Alloh subhanahu va taolo ulug'ligini qalbi ila his etadi. Hayotlik chog'idan namozda chiroyli tura olsa, qiyomat kuni Alloh oldida turish oson bo'lishini eslaydi. Bordiyu namozdagi qiyomga yengil qarasa, uni to'kis bajarmasa, oxiratdagi turish unga og'ir bo'lishini ko'z oldiga keltiradi. Shunday ekan, Allohga ishongan, oxiratda najot topishdan umidvor mo'min banda namoz o'qiyotganda qalbi bilan, tanasi bilan Rabbiga yuzlanadi. Ko'zini har tarafga qaratmaydi. Butun vujudi bilan berilib ibodat qiladi. Rukuning ma'nosi. Ruku tana a'zolari bilan o'zini xokisor tutishni bildiradi. Shuning uchun ham arablar ruku qilishni yoqtirmas, boshni egishni o'zlariga ep ko'rishmasdi. Bu haqida Alloh taolo shunday degan. Qachon ularga ruku qilinglar deyilsa, ruku qilmaydilar. Mursalot surasi 48. Oyat. Alloma Isfahoniy rahmatullohi alayh aytishicha, ruku egilishdir. Bu so'z ba'zida namozdagi maxsus holatga nisbatan, ba'zida xoh ibodatda, xoh boshqa narsada bo'lsin, tavozi, xokisorlik ma'nosida qo'llanadi. Banda ruku qilganda qalbi bilan ham Allohga taslim bo'ladi. O'ta ojizligini, Alloh naqadar ulug'ligini e'tirof etadi. Mana shunda inson tanasi bilan ham, qalbi bilan ham Parvardigoriga to'liq bo'ysungan sanaladi. Shuning uchun Nabiy sallallohu alayhi va sallam rukuda Allohumma laka raka'tu va bika amantu va laka aslamtu خشع لك سمعي وبصري ومخي وعظمي وعصبي deb duo qilardilar. Ya'ni yo Alloh, sen uchun ruku qildim. Senga iymon keltirdim. Taslim bo'ldim. Quloğim, ko'zim, miyam, suyagim, asabim senga xushu qildi. Bundan chiqdi, inson rukuda butun vujudi bilan Allohga xushu qiladi. Qalb tana a'zolari podshohidir. Agar qalbda xushu bo'lsa, qolgan a'zolarda xushuning samarasi ko'rinadi. Sajdaning ma'nosi. Sajda so'zi aslida o'zini past tutish, egilish, xotirjam bo'lish ma'nolarini anglatadi. Sajda bandaning Alloh taologa muhtojligini, kamtarligini izhor etishning eng yuqori nuqtasidir. Chunki inson sajdada eng sharafli, aziz a'zosi bo'lmish boshini yerga qo'yadi. Odatda sajda qilganda peshona tuproqqa tegadi.
chang bo'ladi. Mana shu holat qalb tavozisi Alloh uchun xushu qilgani belgisidir. Shuning uchun banda sajdada Allohga juda yaqin bo'ladi. Agar zohiriy sajdaga qalb sajdasi ham qo'shilsa, nur ustiga nur bo'ladi. Mutakabbir mushriklar Alloh uchun sajda qilishni xushlashmasdi. Hatto ayrimlari men sajda qilishni yomon ko'raman, chunki sajda qilsam ostim boshimdan tepada bo'lib qoladi deb aytardi. Yana ba'zi mushriklar qo'liga bir siqim tuproq olib, peshonasiga tekkazar, mana shu men uchun kifoya qiladi derdi. Iblis ham Odam alayhissalomga sajda qilishdan bo'yin tovlagani sabab la'nat ko'chiragan. Chunki u Alloh tuproqdan yaratgan inson zotiga bosh egishdan kibr qilgan. Parvardigori amriga itoat etmagan. Kimda-kim kibrni yengib, Rabbiga ixlosla sajda qilsa, unga yaqinlashadi. Qur'oni Karimda aytilishicha, osmonlar va yerdagi barcha jonivorlar, farishtalar kibrlanmagan hollarida Allohga sajda qiladilar. Ulardan farqli o'laroq, Hazrati Inson Alloh taolo uchun o'z ixtiyori bilan peshonasini yerga qo'yadi. Buning evaziga ulug' ajr mukofotlar oladi. Shuningdek, ikki sajda o'rtasida tashahhudda qo'llarni tizzaga qo'yib o'tirish bandaning Allohga itoatgo'yligini, kamtarligini bildiradi. Ziyovuddin Rahimning Namozda xushu kitobidan